Bugun bozor zo'r bo'ldi, qo'l-qo'lga tegmadi, korobkalar pulga to'ldi deyman. Shunda dadasi bozoringiz yaxshi bo'lgan bo'lsa, 2 dona gril olib keling deysiz. Qani onam nimadirkinlar? Xo'p, ertasiga deydi, haqiqatda bozor yaxshi bo'lsa deydi. Ertaroq shuni qilmagan ekanman deb uyga kelib xotinga maqtanib, "Xotin, bunaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi" deb desam, xuddi o'rgatilganda dadasi, agar bozoringiz yaxshi bo'lgan bo'lsa, 2 dona gril olib keling dedi. Onamga deb qarasam, ko'zlari yalt qildi-da, "O'g'lim, ha, agar bozoringiz yaxshi bo'lgan bo'lsa, biror shiq to'rg'ama shashlik olib keling. Qandaydir tilim yuchiga ta'mi kelib qoluvdi." Tashqariga chiqib tortib yig'ladim, "Qoraka, ha? Qirqqa kelayotgan bo'lsam, biror marotaba onam shashlik yegim keldi, o'g'lim olib kel demagan ekanlar. Nimaga? Peshana teri qilib topayotgan pulini, qiynalib topayotgan pulini menga yedirib qo'ymasin deb aytmayotgan ekanlar" deb tortib yig'ladim.